Hammaga assalom, assalomu alaykum. Bir ikki safardan beri salomni to'g'ri beryapsan, do'stlar. Ay, man ham hozir chiqdim, endi zalga boraman. Mana bu o'lgur, mana bu kartinkani alishtirib olishim kerak boru. Necha kundan beri boraman deb borolmayman. Uyimga kartinka olganim dedim, shunaqa tushmadi bu uyimga. Hozir endi borib qanaqadir похожий, chiroylisini olamanda. Короче, nima esimga tushdi deylar. Bir kuni, 2-3 oy oldin bitta ayol menga yozyapti, "Salom, срочно yozib yuboring", deyapti. Keyin bo'ldi, bo'ldi desam, yozsam, mani uyimni to'g'risini nechinchidir etajida erim, короче, kimdir bilanmi yo'qmi, shuni ko'rib bilib bering, manga aytib yuboring, deydi. "Yo'q, opa, man unaqa nimalar qilmayman", dedim. "Ayting, u bu qiz bilanmi, qizlar olib kelganmi, свет ochiqmi, yonuqmi, aytib yuboring", deydi. "Yo'q", dedim. Ajoyib odamlar.